ilerge hasanat, kursatken akıbeti iler, beyti sarı basıp gelgen kadami ilerge acırlar versin. Azizler, bugünlük sana Hicri Hesabda 1444. yıl, Şevval ayının 28. günleri Allah Teala günlerimizni saadetli kılsın. Bugünkü sohbetimiz bir hadis şerhi. Muflis kim ekanini bilasiz mi degan hadisning sharhini inshaalloh havola qilishga harakat qilamiz. Azizlar, inson bu dunyoda yashar ekan natijalarni ko'zlab yashaydi. Farzand tarbiya qilamiz. Farzand tarbiya qilishdan maqsad avvalambor dunyoda bizga bir tayanch bo'lsin. Bizga bir boquvchi bo'lsin. Ketimizdan duo qiladigan sog'liq farzand bo'lsin. Nomimiz o'chmasligini bir umidi bilan shu natijalar ila farzand tarbiya qilamiz. Yoki boshqa ishlarimiz ham. Mehnat qilasiz. Qilgan mehnatingizni rohatini ko'rish bu ham Allohni bergan katta bir inoyati. Ibodat qilamiz. Ibodatdan maqsad nima axir? Qiyomatda yuzimiz yorug' bo'lishligi, maqsad Allohni rozi qilish, biror bir qilgan amalimizni evaziga nimanidir umidi bilan ish qilamiz, to'g'rimi axir? Nima uchun roza tutdik bir oy? Jannatidan umidvor bo'lib, xatolarimizni mag'firat bo'lishidan umidvor bo'lib, shu maqsad ila ibodat qildik. Hamma amalimiz, u dunyoviy amalmi, oxirat amalimi, uning natijasi bizni qiziqtirish kerak. Inson bir ish qilsa-yu natija bo'lmasa, u vaqt isrof, umr isrof, ketgan kuch-quvvat isrof, unga ketgan e'tibor isrof. 4 yil bolamiz bir joyga olib kirib qo'yib o'qitsak-u bir narsa bo'lib chiqmasa, ha, isrof emasmi? Borib bir joyga bir oy mehnat qilsak-u, qilgan mehnatimizni bir haqqini ololmasak, alam qilmaydimi? Xuddi shunday, ya'ni kasodga uchragan kishi kim? Kasodga uchragan kishi kim? Ya'ni muflis degani shariatda kasodga uchragan kishi degan. Inson qilgan mehnatini natijasini ko'rmasa achinadi. Qilgan mehnatining ro'yobini ko'rmasa ko'ngli o'ksiydi. Tarbiya qilgan farzandlarining ardog'ini ko'rmasa, rohatini ko'rmasa qilgan mehnatlari havoga ketgan bo'ladi. Inson kasodga uchragan inson bo'ladi. Lekin azizlar, dunyodagi biz kasodga uchrashimizni baribir tiklasak bo'ladi. Baribir o'rniga qo'ysak bo'ladi. Oilasidan ro'shnolik ko'rmagan odam kasbini yelkasiga ilib chiqib ketib, masalan, o'ziga bir yangi bir hayotni ixtiyor qilishi mumkin. 60 yoshgacha ishladi, mehnat qildi, 60 ga kirdi, qo'lda hech narsasi yo'q. Hech narsaga erishmadi. Bir umr mehnat qildi. Lekin Alloh umrini bersa, rizqini bersa, yana bir imkoniyat topsa bo'ladi. Lekin oxiratda kasodga uchrash uni o'rnini to'ldirib bo'lmaydi. Ana o'sha muflis oxiratda kasodga uchragan odam bu muflis. Payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qiladilar, Imom Muslim rivoyati bilan sahobalarga atadruna manil muflis dedilar. Bilasizlarmi muflis kim deb so'radilar. Shunda sahobalar, muflis ichimizda puli ham biror bir matohi, moli davlati, sarmoyasi bo'lmagan kishi deyishdi. Shunda payg'ambarimiz alayhissalom aytsilarki, mening ummatim ichidagi muflis qiyomatda Allohning huzuriga namoz bilan, roza bilan, haj bilan, ibodat bilan keladi, lekin amali quruq bo'ladi.
Sababi dünyada ibodat qilgan, lekin uni haqqini yegan, bunga zulm qilgan, uni g'ibat qilgan, buni urgan, unga jabr qilgan, bunga zulm qilgan qiyomatda o'sha jabr ko'rgan, zulm ko'rgan, haqqi poymol bo'lgan odamlarga uning savobi olib beriladi. Agar uning savob zaxirasida ajr qolmasa, ularning gunohi bunga yuklab beriladi. Dunyoda amal qilgan, ibodat qilgan, lekin Allohning huzurida biror bir amalning ajri yo'q, savobi yo'q, chunki ketdi u, boshqalarga o'tib ketdi u. Dunyoda azizlar, biz ikki narsaga e'tibor qilaylik. Birinchisi Allohning haqqi, ikkinchisi bandaning haqqi. Allohning haqqi gardanimizdagi Allohning vazifasi. Bu bandalik burchimiz. Allohning oldidagi haqlarimiz. Ikkinchi haq banda bilan banda o'rtasidagi haq. Qarindoshchilik haqqi bor, do'stlik haqqi bor, mu'minlik haqqi bor, qo'shnichilik haqqi bor. Bu haqlar. Agar ikki haq barobar kelib qolsa, birinchi bandaning haqqi ado etiladi, keyin Allohning haqqi ado etiladi. Masalan, Ramazon oyi keldi, siz zakot berishga nisobingiz yetib qoldi. Lekin sizni qarzingiz bor kimdandir. Bu zakotning nisobini chiqarish Allohning haqqi. Qarzni ado etishingiz bandani banda oldidagi haq. İkta haq barobar keldi mi? Bandani haqqi birinchi ado etiladi. Keyin zakotni chiqaradi. Qarzdan xalos bo'ladi, keyin zakotini beradi. Bir odamning qo'liga pul kelib qoldi. Imkoniyati bo'lib qoldi, hajga borish imkoniyati bo'lib qoldi. Hajga borish, haj qilish Allohning oldidagi bizni haqqimiz, to'g'rimi? Burchimiz, vazifamiz. Lekin qo'limizda sarmoya turibdi. Kimdandir qarzimiz bor. Kimningdir qarzini uzmasdan hajga borishga bandana haqqi yo'q. Avval bandaning haqqi ado etiladi, keyin Allohning haqqi ado etiladi. Alloh mana shunday adolatli zot. Inson marhum bo'lgach, Imom Domla janoza o'qishdan oldin nima deydilar? Bu bandaning bandalarda haqqi bo'lsa kim zimmasiga oladi? Farzandlar, jigarlar chiqishadi de men deydi. Bana bandani haqqini mana yaqinlari zimmalariga oldilar. Allohning haqqini o'ziga havola qilib janozasini o'qiymiz deydilar. Demak azizlar, shu dunyoda biz bandalar oldidagi haqdan xalos bo'lishimiz kerak. Ertaga da'vo bo'ladi. Qiyomat qoim bo'lgach hamma haqlar o'rniga qo'yiladi. Zulm ko'rgan odam, jabr ko'rgan odam hech o'ksimasin. Sizni haqqingiz hech ham qolmaydi. Kimdir sizni pulingizni bermasdan yuribdi. Kimdir sizga fitna qildi, kimdir sizga jabr qildi, kimdir sizga zulm qildi, kimdir sizni hurmatingiz, obro'yingizni toptadi. O'ksinmang. Adolat o'rniga tushadi. O'sha fitna qilgan, sizga jabr qilgan, sizni haqqingizni poymol qilgan, hurmatingizni toptagan odam ertaga qiyomatda sizga ro'para qilinadi. Birma-bir hamma haqqingiz sizga olib beriladi. Uning savobidan sizga ajr beriladi. Sizga yaxshi emasmi? Bu dunyoda o'tadi kunimiz, lekin u yoqda biz qo'llaydigan bir qo'llov kerakligi bizni qiziqtirish kerak. Shuning uchun hech ham o'ksinmang. Albatta jabr qilgan, zulm qilgan, haqqingizni poymol qilingan odamning ajridan, savobidan sizga haq sifatida sizning haqqingizni o'rniga qo'yib beriladi. Agar uning bisotida ajr savob qolmasa, sizning gunohingiz uning zimmasiga yuklab beriladi.
jabr qilgan, birovni haqqini yeb, pulini olib bermasdan yurgan, keliniga azor berayotgan, qo'shnisiga azor berayotgan, odamlarga takabburlik qilib, behurmatlik qilayotgan odam, xotirjam bo'lmang siz. Siz shu dunyoni o'zida bu haqlarni o'rniga qo'ying. Bilaks, agar shu norozilik birovning haqqini poymol qilgan holda, birovni haqqini yeb hazm qilib, boshingizga tosh tegmayotgan bo'lsa-da, qiyomat bor. Qiyomatda hammasi o'rniga tushadi. Siz qiyomatda amalingiz bilan hisob-kitob qilasiz. Dunyoda qilgan ibodatingiz bilan hisob-kitob qilasiz. Agar bisotingizdagi savob, ajr yetmasa, o'zgalarning gunohini yuklab olib, adolat o'rniga qo'yiladi. Endi shuni bilgan odam qanday qilib birovga azor berishi mumkin? Bir odamga qattiq gapirishi mumkin. Ulug' ashob, tobe'inlar hammalari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ta'limini ko'rgan bu zotlar chumoliga ham azor berishmagan. U hayvonlar qo'ya turaylik, chumoliga ham yerga qarab chumolini bosib olmay deb turib, ertaga biz nafaqat inson, nafaqat banda, hayvonga ki azor bergan bo'lsak, u ham qaytariladi. Urgan bo'lsak, hayvonni urdik, azor berdik. Buni ham javobini beramiz. Ikki hayvon bir-biriga azor berdi. Bu ham adolat o'rniga qo'yiladi. Ikki hayvonning ham azori bir-biriga qaytarib beriladi. Demak, muflis kim? Kasodga uchragan odam. Qayerda? Oxiratda. Dunyoda ibodat qilgan, roza tutgan, juda taqvodor bo'lib, hamma havas qilib yurgan, lekin qalbi nopok. Tilida g'ibati bor, ichida hasadi bor, kibri bor. Birovni mensimaydi, kelinga azor beradi. Nima uchun bu gaplarni gapiryapmiz? Bugun azizlar, biz Allohni haqqiga e'tibor qilyapmiz. Juda ibodatlarimizni to'la to'kis bajarishga harakat qilmoqdamiz. Ammo lekin bandaning haqqiga kelganda e'tiborsizlik qilyapmiz. 46 yosh yigit keldilar. Qizlarni uzatgan. Suhbatlashib shunaqa bir yig'lab berdilar endi. Sportchi yigit endi qaddi-qomati kelishgan. Qizimni oyog'i qizini uzatgan ekan qaynona aytibdiki, oyog'imdan o'pasan debdi. 3 marta o'pdi avval. Paypoqlarini yechib, engashib qaynonani oyog'ini kelin o'pibdi endi, mayli endi yoshlari ulug' erimni onalari deb aytibdilarki, ertaga qarindoshlar keladi, o'shalarni oldida meni oldimga kelib oyog'imdan o'pasan debdilar. Umraga borgan hojona ekanlar. Qarang, ibodatga e'tibor qilyapti, namozini o'qiyapti, lekin birovga azor beryapti. Banda o'zi shunaqada, bandaligini Allohning huzuridagi haqqini ado qilishga harakat qiladi, namozini o'qiydi, ro'zasini tutadi, juda taqvodor bo'lishga harakat qiladi, lekin banda bilan banda o'rtasidagi muomalaga e'tibor qilmaydi. Ha, kelin qanaqasiga qaynonani oyog'ini o'padi? Bu jabr bu. Bu zulm bu. 21. asrda ham shunaqa odamlar bor ekanda. Kelinga bir qul o'rnida ko'radigan, bir xizmatkor o'rnida ko'radigan. Odamlarni hurmat qilaylik. Insonga ehtirom ko'rsataylik. Insondan hurmatlisi yo'q. Eng yaxshi odam kim? Eng yaxshi odam odamlarga eng ko'p nafi yetadigan odam. Odamlarga eng ko'p manfaati tegadigan odam. Bizni amalimiz barobarida azizlar, ibodatimiz barobarida
insoniyligimiz ham yuqori bo'lishi kerak. Ko'p ulug'larni ko'raylik. Faqat ular ibodat bilan daraja topmagan. Hayotlarini o'rganaylik. Ularni insoniylik fazilati osmon qadar bo'lgan. Azorlarga sabr qilishgan. Kishilarga azor berishdan o'zlarini tiyganlar. Odamni muflis bo'lib qolishligi, ya'ni qiyomatda kasodga uchrab qolishligiga nima sabab bo'ladi? Birinchisi, odamlarni haqqini poymol qilish, birovning haqqini yeyish, poradan qo'rqmaslik, ribodan qo'rqmaslik, qarzdan qo'rqmaslik ertaga bu bizni juda qiyin ahvolga tushiradi. Afsuski biz shu 50 ichida yuramizda qarzi bor, lekin qo'rqmaydi, ibodat qilib yuraveradi. Ya hojaka, avval bu yoqni to'g'irlab qo'yish kerak. Haqiqiy taqvo masjidda emas. Shundoq ham o'zi chiroyli bo'lib, supo bo'lib o'tirishga harakat qilamiz. Haqiqiy taqvo onda berdida bo'ladi. Kishilar bilan bo'lgan munosabatda bo'ladi. Shuning uchun Imom Muhammaddan Hazrat bizga bir taqvo haqida kitob yozib bersangiz deb so'rashganda, moliyaviy munosabatlarga doir kitobni yozib qo'yganman degan ekanlar. Ya'ni mana shu taqvo. Kishilar bilan oldi-berdini o'rniga qo'yish, birovdan til qisiq bo'lmaslik, kishilarga chiroyli munosabatda bo'lish, siylay rahimni o'rniga qo'yish, hech bir odamni shonini toptamaslik mana bu taqvo bo'ladi. Insondan ulug'i yo'q azizlar. Eng bizni qalbimizdagi yuksak ehtirom insonga bo'lsin. U kim bo'lishidan qat'iy nazar. Inson insonligi uchun hurmatga loyiq. Uni dinidan, millatidan qat'iy nazar. Abdulloh ibn Abbos Ka'batullohni soyasida yotib, Ka'ba devorlariga qaradilar va aytdilarki, "Ey Ka'ba, seni 10 marta buzib vayron qilishimdan ko'ra bir insonning dilini vayron qilishim menga og'irroq" dedilar. Demoqchilarki, Ka'ba 10 karra buzilsa buzilsinki insonni dili buzilmasin. Mana shu yerda o'tiribsizlar, yoningizdagi ikki inson Ka'bani hurmatidan baland. Nimaga biz musulmonlar bir-birimizga dag'almiz, qo'polmiz? Masjidga kelib ham bir-birimizga qo'pollik qilamiz. G'ayri dinlarni qarang, bir-biriga yo'l berganini. Shunda yon chirog'ini yoqsa bo'ldi, to'xtaydi. Ming shoshilib ketayotgan bo'lsa ham sizni o'tkazib yuborishga harakat qiladi. Nega musulmonlar yashaydigan joylarda bunaqa emas? Nega biz bir-birimizni hurmat qila olmaymiz? Qizil chiroqdan sal yashil yonganda harakatlanishga sal beparvo bo'lib qoling, bir narsaga chalg'ib. Yoningizdan aylanib o'tib oldingizga chiqib olib yo'lingizni to'sadi-ya. Nimaga biz bundaymiz musulmonlar? Bir-birimizga hurmat yo'q, qadrlamaymiz. Axir bizga Rasululloh nima deganlar? Birgina shirin so'zing ham sadaqoting, ehsoning deganlar-ku axir. Musulmon musulmonga ko'makchi bo'lsin. Musulmon musulmonni g'iybat qilmasin, unga ehtirom, izzat, ikrom ko'rsatsin. Xotamul Asom degan bir tariqat peshvonlaridan ulug' zot huzurlariga bir ayol kirdi, savol so'rab. Suhbat asnosida ayoldan yil chiqib ketdi. Keyin bu kishi darhol, "Siz hali kirganingizdan beri hech bir gapingizni eshitmayapman" deb turib, o'zlarini eshitmayotganliklarini ayolga aytdilar. Ayol sal taskin bo'ldi, chunki yaxshiyamki eshitmay qoldilar deb. Ayol chiqib ketgach shogirdlar kirishdi. Shogirdlar oldida ham
eşitme yapman deyip durup özlerini eşitmezlikke saldılar. Şu halat 18 yıl devam etti. 18 yıl eşitmezlikke salıp yurdular özlerini. 18 yıldan keyin eşite başlayanlarını bildire başladılar. Şagirdler hayran kalıştı. Ustaz, siz eşitirken siz ki? Ha, eşitirdim. Bu ayol vefat taptı. Endi eşitemem dediler. Çünkü 18 yıldan keyin oşa ayol vefat etken eken. Axir ustaz, o ayol çıkıp gitgenden keyin bizge eşitişinizni bildirseniz bolardı ki degende yok. Mabodo orqadan meni eşitishligimni eşitib qolsa xijolat bo'lmasin, xijolat tortmasin dedim degan ekanlar. Ulug'lar faqat ibodat bilan emas, insoniyligi bilan ular daraja topgan. İnsonni avaylagan, insonga ehtirom, hurmat, izzat ko'rsatgan. Qancha yaqinlarimiz o'tib ketdi azizlar. Qancha do'stlarimiz mana shu yaqin vabodan qancha yaqinlarimizni yo'qotdik. O'tib ketamiz hammamiz ham. Omonatmiz bu dunyoda. Qattiq gapirmaylik hech bir insonga, ayolingizga, ota-onangizga, farzandlaringizga, qo'ni-qo'shniga yaxshi bo'laylik. Hasan al-Basriyni qo'shnilari yahudi uyini sotuvga qo'ydi. Uyini kelib ko'rganlar, siz ikki barobar narx aytyapsiz deb so'rashganda, to'g'ri aytdinglar. Uyimga ikki barobar narx qo'ydim. Yarim bahosi uyimning narxi, qolgan yarim qiymat Hasan al-Basriyga qo'shni bo'lishini bahosi degan ekan. Nega axir? G'ayri din bo'la turib musulmon qo'shnidan yaxshilik ko'rgan, qattiq gap eshitmagan, yomonlik ko'rmaganki, insoniyligi yuksak bo'lgan qo'shnining bahosi bir uyni bahosi bo'lar ekan azizlar. Shunday qo'shni bo'laylik, shunday qarindosh bo'laylik, shunday do'st bo'laylikki, bizga albatta ketimizdan hech qanaqangi bir oshcha gap bo'lmasin. Buni uchun azorlardan tiyilishligimiz kerak azizlar. Inson muflis bo'lib qolmasligi uchun azizlar. Muflis bo'lib qolmasligi uchun qiyomatning hisob-kitob borligini esimizda tutaylik. Ertaga har bir ishimiz, odamlarga qilgan har bir munosabatimiz uchun javobgarligi bor. Buni javobi bor albatta. Muflis bo'lib qolmasligimiz uchun, ya'ni oxiratda kasodga uchramasligimiz uchun shu dunyoda har kuni o'zimizni amalimizni sarhisob qilaylik. Mana bir kun bo'yi odamlar bilan nechta odam bilan ko'rishdik. Bozorga bordik, masjidga kirdik. Ha? Mahallada nechta odam bilan ko'rishdik. Kechqurun yotar oldidan qani men kimga bir yomonlik qilib qo'ydim? Kimga og'ir gapirdim? Kimni g'ibat qilib qo'ydim? O'z nafsini qilgan amalini ulamolar aytadiki, sarhisob qilsin deydilar. Qiyomatda kasodga uchramasligimiz uchun shu dunyoni o'zida to'g'irlab qo'yishligimiz kerak bo'ladi. Hazrati Usmon xizmatkorlarini tuyaga qarayotganligini ko'rib, ko'ngillari to'lmadi. Tuyani oldidagi xashaklar titilib ketgan, oyog'ini tegiga olgan, shuni jamlab bir idishga solib bersang, oyog'ini tegiga olmasku deb turib, norozi bo'lib, xizmatkorni bitta urdilar, Hazrati Usmon. Darhol qilgan ishlarini xato ekanligini tushundilar. Oxirat esga tushdi. Ertaga shu qilingan jabr uchun javobgarlik esga tushdi va qasos olishni talab qildilar xizmatkordan. Yoki roziliklarni talab qildilar. Xizmatkor roziligini izhor qildi. Shunda Hazrati Usmon aytdilarki, qanday ham
olinajak qasosning haqqini shu dunyoni o'zida ado etish yaxshiroqdir deb marhamat qildilar. Qanday ham olinishligi haq bo'lgan qasosning haqqini shu dunyoni o'rniga qo'yish qanday ham yaxshi dedilar. Bizdan hech kim norozi emasmi? Aytinglar. Kelinimiz, qo'shnimiz, qarindoshimiz, sherigimiz savdoda, ishxonadami, mahalladami? Norozilik bo'lmasin. Ertaga shu norozilik bilan hayot o'tib, Allohning huzuriga borilsa ham, o'sha odam norozi bo'lib turaveradi. Norozilik esa Allohga ro'para bo'ladi. Hech kim norozi bo'lmasligi kerak va shu savolni o'zimizga beraylik azizlar. Kechirimli bo'lishligimiz. Agar kechirimli bo'lmasak, bandani shu dunyoda kechirimli bo'lishligi, Alloh ham u bandaga kechirimli bo'ladi. Auf etadi. Chunki banda o'zini jonini saqlash uchun hammani fido qilishga tayyor bo'lar ekanda. Allohning qudrati, azamatini esimizga olishligimiz. Hech bir amal hisobsiz qolmasligini e'tiborimizdan chetda qoldirmasligimiz va mana shu dunyodagi qilgan har bir amalimiz besamar qolmasligini esimizdan chiqarmasligimiz kerak. Banda mana shu dunyoda mana shu narsalarni o'ylasa, inshaalloh oxiratda kasodga uchramaydi. Azizlar, mana shu bugunlik kunda ilova tarzida sizlarga bir narsani aytib o'tishni lozim ko'ryapmiz. Bugunlik kunda birovni haqqini yeyishni bir zamonaviy turlari chiqib ketdi. Ko'pchiliklardan o'zimiz ham eshitdik. Plastik kartalaridan pul o'g'irlatish. Sizga telegramingizga xabarlar keladi. Aksiya deydimi? Ha? Mahsulotlarning aksiyasi bo'lyapti deydi. Sizni boshqa narsa bilan qiziqtirib, o'sha saytga olib kiradi. Kanalga, guruhga olib kiradi. Va shunday bir avraydiki, sizni plastik kartangizni raqamini so'raydi. Go'yoki u sizga yutuqni o'tkazib berish, sizni haqingizni o'tkazib berish xabari bilan sizni plastik kartangizni raqamini so'rab, butunlay mana kuni kecha bir yigit aytayapti, 1 million 600 ming pulim yetib qopti, men bilmasam. Aksiya bo'layotgan ekan deb turib kiribman bir Telegram guruhiga. Raqamimni aytdim. 1 million 600 ming pulimni yechib oldi deydi. Mana shu narsalarga ehtiyotkor bo'lib, ziyrak bo'lishlik bugun azizlar har birimizni burchimiz, vazifamiz. Azizlar, Olimjon Bo'riyev ajoyib bir kitob chiqaribdilar. Sarvari olam degan payg'ambarimiz alayhissalomning hayotlarini fil voqeasidan boshlab Rasulullohni go'dakliklari, payg'ambarliklari, vafotlariga qadar Rasulullohning tarixlarini nazm bilan keltirib ajoyib bir kitob chiqibdi. Shu kitobxonamizda bor. Olib bahramand bo'lsanglar, inshaalloh manfaat bo'ladi. Duo qilaylik. Alloh taolo duo so'ragan birodarlarimizni nima niyatda so'rashgan bo'lsalar, afzalini bergin. Bemorlarni dardlariga shifo ber. Kasbikorda mehnatda yurgan yigitlar, akalar, do'stlar, ishlariga, kasbiylariga barakot bersin. Yurtimizni tinch, xalqimizni omon qilgin. Diniy, dunyoviy rahbarlarimizni olib borayotgan xayrli ishlariga o'zing ko'makchi bo'lgin. Xalqimizni iymoni, e'tiqodini, ma'rifatini yuksaltirgin. Parvardigor, hammalarimizni shu dunyoda bir-birimizdan rozi bo'lib, bandalar oldida Allohning huzurida ham inshaalloh yorug' yuz bo'lishligimizni nasib etgin. Oxiratda muflis, kasodga uchragan banda bo'lishdan o'zing panoh bergin. Allohumma salli ala Muhammad va ala alihi
ve sahbihi ecmain.